Xudo xohlasa, 8 millionlik komplektimizni 6 million 400 ming qilyapmiz. 6 million 400 ming so'm ichida коляска mizga qaranglar. 3 в одном коляска, люкс nomdan bo'ladi. Корсет lari, автокресло lari, hamma narsasi o'zida bo'ladi. Qaranglar. Vajlarni ham, komplekt ham zo'rini olganlar. Коляска si ham eng original коляска. Bo'ladi, ham belanchak bo'ladi. 5 xil funksiyasi bor. Bemalol lazzatib ishlatsangizlar bo'ladi. Ichida matras, pult, hamma narsasi komplekt shuni ichida bo'ladi. Toshkent eshigimizdan chiroylisidan taxlayapmiz. Hamma narsasi komplekt. Ichida ham ikkisi birda stul, ham stul, ham качеля bo'ladi. Bemalol toza tug'ilgan boladan 4 yoshgacha bo'lgan bolalarga ishlatsangizlar bo'ladi. Ham качеля, ham stol bo'ladi. Набор imiz, 12si birda набор imiz, ichida yuntradon сетка sidan tutib, так, ванный xalatinacha bor ekan. Hamma o'zida bo'ladi. Ходунок ham zo'ridan berganmiz. Ходунок imizga qaranglar, original ходунок. Ham atakarvat paydasa bo'ladi, ham ходунок. O'yinchoqlar ham резинка bo'ladi. 12 komplektimiz narxina keladigan bo'lsak, shezlong, hamma narsasi 8 million emas, 6 million 400 aytganmiz. Bemalol do'konga kelib, tanlab, ko'rib olsangizlar bo'ladi. Vajlarimizni выбор imiz ko'p. Magazinni описание da ссылка sini qoldiraman, lokatsiyasini ko'rib o'tib, manzilni aniqlashlaringiz mumkin.